Demek, assalomu alaykum, mana kuzatib turgan ilm uchun albatta bu chiqanaqa vay emas, chiqanaqa bir qiziqarli, kulgili bir video emas. Lekin siz kirib tomosha qilyapsizmi, demak siz ilm talabidagi insonsiz. Doim shu yo'ldan davom eting. Xo'p, ya'ni shu joyda yetib o'tib ketay, mana kepkani nima yig'ishadir ki yo'lganingiz, mana mana bitta jarohatlar bor. Kepkani olti tarafi bilan kiyadigan bo'lsam, man mana bu oldin yuzim to'sirib qolarkan. Videoda qanaqadir tashqi ko'rinishimni namoyon qilishga sal muammo bo'ladi. Va bu videoni, ya'ni boshim shunday gapirishim asosiy sababi sizga diqqatingizni jamlab qolishga. Endi bugun xudo xohlasa, bu galgi mana shu videoda imkon qadar xudo qodir qilgancha odam, ya'ni odam, ya'ni bizni tarimizdagi hujayralardan tashkil topganmiz, hujayralarimiz qanday tuzilganligi haqida gaplashamiz. Ya'ni mana shu joyda yetib o'tganman, men o'qituvchi sifatida hammaning o'zining yarasha stili bor. Men ko'proq metaforalardan foydalanaman. Metafora nima degan savolga javob shuki, biror bir vaziyat bor, masalan, kimdir yolg'on gapiradi, keyinchalik yolg'on oshkor bo'lib qoladi va uni insonlar oxir deyiladi, kasal yashasang, ismos oshkor qiladi deb aytib o'tishadi. Bu oddiy qilib aytishadi. Demak, buni ko'pgina narsani qisqa bir tushuntirishga harakat qiladi. Masalan, men ham metaforalardan, ya'ni tushuntirishlardan foydalanaman. Masalan, deylik, kimyogarlar, fiziklar o'zida ko'proq ishlatadigan terminlar bor-da. Newton qonunlari deysizmi, kimyoviy elementlar, abza biologiyada masalan shaxsan biolog sifatida aytishim mumkinki, men ko'proq hujayra degan terminni ko'proq ishlataman. Chunki biz tirik organizmlarni hujayradan tuzilganligini bilamiz. 1665-yilda Robin Hood tarixat polkagini oldida va ular hujayradan tuzilganligini, bir katta kishidan tuzilganligini o'rgandi. Yillar o'tib, hujayraning qismlari hammasi kashf etildi. Shundan keyin tirik organizmlar, ya'ni hayotning hujayraviy shakllari hujayradan tuzilganligini bildik. Endi bugun biz odamni hujayrasini tuzilishidan gaplashamiz. Bu xuddi mashina bo'lsa, mashinaning qaysi qismlari bor? Balon bormi, deylik, uni roli bo'ladimi yoki boshqa bir qismlari va ularning o'ziga yarasha funksiyasi bor. Hech qachon siz balonini, mashinani balonini bor, bo'lsangiz, roli burilib qolmaydi, roli vazifasini bajarolmaydi. Xuddi shuning singari bizda ham hujayramizning qismlari bor. U qaysi qismlardan tashkil topgani va ularning funksiyasi nima, ya'ni qanday ishlaydi degan savollarga javob topishga harakat qilamiz. Demak, bugungi mavzuimizda biz odam hujayrasi tuzilishidan gaplashamiz. Odam hujayrasi qanday tuzilgan? Odamning, masalan, bular ko'rganimizda mashinaning tashqi ko'rinishi. Sizda rangi xayol ko'zingiz ko'rinadi. Bizlar ham odamni hujayrasini tashqi tarafdan shuni ko'rishingiz mumkin. Deylik, hujayra membranasi. O'simliklarda, deylik, va bakteriyalarda hujayra qobig'i ham mavjud, lekin hujayra membranasi bilan hujayra qobig'ining farqi bor. Odamda hujayra qobig'i emas, balki hujayra membranasi bo'ladi. U sitoplazma ustidan o'rab turadi. Demak, biz ko'rinib turgan, ya'ni tashqi tarafdan bizni hujayra membranasi o'rab turadi. Endi membrananing xos xususiyatlaridan boshlaymiz. Biz hujayra membranasini ko'pchilik aytishi mumkin sitoplazmatik membrana yoki bo'lmasam plazmatik membrana ham deb ataladi. Umumiy asosiy aytib o'tishim kerak, bu mavzuni asosan 8-sinf odam anatomiyasini kitobi asosida tushuntirib o'tib ketaman. Hujayra membranasini sitoplazmatik membrana ham, plazmatik membrana ham deb atashimiz mumkin. Xuddi masalan ism familiya Umidjon. Men Kamal desa ham, men deb javob beraman. Xuddi shuning singari ularning ham o'ziga yarasha bir nomlari bor. Hujayra membranasi, sitoplazmatik membrana va plazmatik membrana hujayrani o'rab turuvchi membrana, ya'ni sitoplazmani o'rab turuvchi tuzilma qismiga aytamiz. Ular ikki qavat bo'ladi. Ikki qavat bo'ladi. Demak, hujayra membranamiz ikki qavat yupqa qavatdan iborat. Demak, hujayraning ikki qavat yupqa tuzilgan qismi bu hujayra membranasi yoki biz plazmatik membrana ham yoki sitoplazmatik membrana ham deb atashimiz mumkin. Endi sitoplazmatik membranani ikki qavat tuzilishi bilan bir qatorda unda juda ko'p naychalar bo'ladi. Juda ko'p naychalar bo'ladi. Bu naychalar nima desa, masalan, uyga kirib chiqishingiz uchun eshik kerakmi? Mashinaga o'tirishingiz uchun eshik kerak-a? Ya'ni uning uchun odam kirishi kerakmi? Bizda
hujayramizdan tirikligini eng kichik birligi izlayotgan osma moddalar aynan shu yerda energiyaga aylanib, biz undan foydalanamiz. Buni video davomida tushunasiz, qatta energiya hosil bo'lishini. Endi shu hujayra membranamizni maxsus emas, naychalar bo'ladi. Naychalar vazifasi oziq moddalar kirib chiqishini ta'minlaydi. Hujayra juda ko'p bo'ladi. Deylik, bo'ladi, masalan, oziq moddamiz, mana shu oziq modda bo'ladigan bo'lsa, ichkariga, deylik, qayerdan esa tashqariga harakat qiladi. Va shundan kelib chiqadiki, hujayra membranamiz xuddi chegaraga o'xshab turibdimi? Demak, hujayra membranamiz sitoplazmatik membranani o'rab turadi va hujayra ichidagi organoidlarni himoya qiladi. Mana masalan, biz O'zbekiston chegarachilari himoya qiladi-yu, xuddi shuning singari hujayra membranamiz hujayra ichidagi organoidlarni himoya qiladi. Birinchi vazifasi, ikkinchi vazifasi mana oziq moddalar harakatini ta'minlayaptimi? Demak, oziq moddalar, ya'ni moddalar almashinuvi harakatini ta'minlaydi. Va uchinchi vazifasi hujayra ikkinchi hujayra bilan bog'liqligini ta'minlab turadi. Tushuntira oldim? Demak, hujayra membranasini qismlar ikki qavat yupqa tuzilgan, pardadan, ya'ni membrana qavatlardan tuzilgan, ularda naychalar bor. Bo'ldi. U chegaralab turadi hujayrani. Hujayrani tashqi qutda himoya qiladi. Oziq moddalar harakatini ta'minlaydi, hujayralarni o'zaro deylik bog'lashni vazifasini bajaradi. Endi hujayramizning ikkinchi muhim qismlaridan biri bu yadro. Deyarli muhim desa ham bo'ladi. Eng asosiy qismi yadro. Deylik, mashinamizning eng asosiy qismi bu motor. Motor bo'lmasa mashina yurmaydi, surib yurishi kerak. Bizning ham hujayramizni, ya'ni odam hujayrasining eng asosiy kerak qismlaridan biri bu yadro. Yadroyimiz, yadro qobig'i, yadrochi va xromatindan iborat. Demak, mana bu qismi biz uchun yadro qobig'i. Demak, o'zi mana o'zini ham qobig'i bo'ladi. Endi hujayrani asosan ko'proq markazda joylashgan yadro, mana shu yadro bo'lsa, uning ham qismlari bor ekan. Uni ust qobig'i, yadro qobig'i, uning ichida mana bu ip shaklida joylashgan DNKlar yig'indisidan iborat. Xromatin va kichkina qismi bu yadrochi. Mana shu uchalasi yadroning qismlarini ta'minlab beradi. Yadroning asosiy vazifalari moddalar almashinuvini boshqarib turadi. Xuddi hujayraning miyasiga o'xshab, mana bu yerlarni kontrol qiladi. Oziq moddalar harakati mana bu yerga kirib, chiqib keladi. Hujayra och qovoqda ovqatni olib kel degandek qiladi. Yadrochi ribosomalar shakllanishida yordam beradi. 9 sim ta'sirida berilgan va xromatinda hujayra bo'linish jarayonida xromosomalar shakllanishi uchun asos hisoblanadi. Xromosomalarga kelganda xromatinni ham to'liq tushuntirib ketaman. Demak, irsiy axborotlarni nasldan naslga o'tkazib beradigan hujayraning qismi bu yadro. Yadro qobig'i xromatin va yadrochidan tashkil topgan. Endi yadroyimizga bog'liq holatda, ya'ni sitoplazmatik membrana bilan yadroni o'zaro bog'lab va oziq moddalar, ya'ni hujayra ichidagi oziq moddalar harakatini ta'minlaydigan qismimiz bu endoplazmatik to'p. Juda katta qismni egallaydi. Endoplazmatik to'p kanalcha va maxsus naychalar tizimidan tashkil topgan. Eslab qolarkanmiz, endoplazmatik to'r kanalchalar va naychalar tizimidan iborat. Qo'shimcha ma'lumot sifatida, ya'ni darslikdan sal chetga chiqqan holatda, ya'ni 9 ism darsligiga asosda aytishimiz mumkinki, endoplazmatik to'r mana shu endoplazmatik to'r, shu endoplazmatik to'rimiz ikkita turib farqlanadi, ya'ni donalar va sirli qism. Endi bu kanalchalar va naychalar tizimidan iborat bo'lib, asosan shu yadro bilan yadro qobig'i va hujayraning deylik membranasi yoki sitoplazmatik membrana o'zaro bog'lab, endi u ichkaridagi oziq moddalar harakatini ta'minlaydi. Agarot bo'lsa, agarotga suvni tarqatasiz, xuddi shuning singari oziq moddalarni tashib beradi. Endi bu endoplazmatik to'r ekan. Endoplazmatik to'r EPT deyishimiz mumkin. Endoplazmatik to'r qisqaroq. Endi yana hujayrani qismlari bor. Deylik, mashinani bir ko'pgina qismlar bo'lgan singari, biz bilib oldik hujayra membranasi haqida qanday qism, funksiyasi, yadro qanday qism, asosiy funksiyasi endoplazmatik to'r,
asosiy qismlari kanalchalar, naychalar tizimidan iborat asosiy funksiyasi hujayra ichida yozuv moddalar harakatini ta'minlash. Bu endi yadroga yaqinroq joylashgan Golgi apparati. Golgi apparat. Ya'ni hujayraning Golgi apparat qismi bu. Golgi apparati yoki bo'lmasa Golgi majmuasi ham deb atashadi. Golgi majmuasi. Demak, Golgi apparati yoki Golgi majmuasi bu qism qanday funksiyani bajaradi? Hujayrada joylashgan, biz hujayra ichimizda joylashgan qismlarimiz biz organellar, ya'ni mashinaning zapchasti degani singari hujayraning qismlari biz organellar deyiladi yoki organoid deb ataladi. Ya'ni organoidlar deylik. Golgi apparati hujayraning organoid hisoblanadi. Uning asosiy vazifasi oziq moddalarini to'plab, ularni taqsimlash. Bu nimaga keladi desa, oddiy misol mana yetadi bu to'xta deydi. Hujayra aytadi. Bizaga oziq modda kiradi, qanchadan taqsimlash. Ya'ni buxgalter bo'ladi. Ya'ni bitta korxona bo'lsa, korxonada buxgalter pulni olib keladi, taqsimlaydi. Boshliqqa shuncha, xodimlarga shuncha, shuncha qorovulga degani singari, buxgalter singari bu oziq moddalarni taqsimlab beradi. Ya'ni pul qanchadan oshib qolsa, ya'ni byudjetga qo'yadi. Bu uydagi onalarimizga o'xshaydi. Ya'ni golgi apparatining asosiy vazifasi oziq moddalarni to'plab taqsimlash. Joylashuv qismi yadro yaqinroq joylashgan hisoblanadi. Endi hujayraning sanitarlari bor, tozaliklari bor. Bu tozalikka javob beradigan hujayraning qismlari bor. Xuddi bizning hayotimizga o'xshatgan aslida hujayra. Endi kichkina-kichkina sanitarlari bor. Bu lizosomalar hisoblanadi. Lizosoma. Lizo ertami, soma tana degan ma'noni anglatadi. Ya'ni bu hujayra ichiga kiradi, masalan, deylik siz qo'ldagisiz, undagi qanaqadir zararli toksinlar hujayra ichiga kiradi yoki oziq moddalarni parchalash, hujayra ichidagi oziq moddalarni parchalab berish uchun lizosomalar ishtirok etadi. Shuning uchun sanitarlar deb ataladi. Keraksiz mikroblarni va turli xil holatdagi yot moddalarni hujayra ichimizga kirib qolgan, ya'ni odamning hujayrasining ichiga kirib qolgan yot moddalarni shu lizosomalar yirtib yuboradi. Ya'ni o'zining shuning uchun terminlarni asosan uni funksiyasi va xususiyatidan kechib aytiladi. Ya'ni lizosoma, lizoyatlama, soma tana. Kichkina tanachalar bo'ladi organizmda, ya'ni hujayrada mikroblardan yoki bo'lmasa turli xil toksin moddalardan yoki moddalarni parchalash xususiyatiga ega hisoblanadi. Endi keyingi organoidlarimizdan biri bu ribosoma. Ribosomaning vazifasi asosan ikkita tanachada xuddi shunaqa shaklda bo'ladi. Ribosomalarimiz erkin yoki bo'lmasa mana bu donador endoplazma tori ustida joylashgan bo'ladi va ularning asosiy vazifasi oqsil sintezlash. Ya'ni oqsil biosintezda ishtirok etib, oqsil sintezlash funksiyasini bajaradi. Demak, sodda qilib aytsak bo'lar ekanmiz, bu biz uchun ribosoma ekan, ya'ni qismi. Siz yaxshilab eslab qolishingiz kerak-da, mashinani tilik, mashinani rolini siz mashinani boraman demaysiz, xuddi shu singari mana bu organoid ribosoma. Bilasiz, yildan yilga PISA testlar ortib boryapti, abituriyent bo'lib. Demak, ribosoma ketdi. Asosiysilari shular va bizada vakuoli bor. Vakuoli faqat o'simlikda bo'lmaydi, hayvonlarda, odamlarning hujayralarida ham vakuoli, ya'ni tuzilmalarimiz bor. Mana shu boyaga chizilgan tuzilmalarimiz vakuoli deb qabul qilamiz. Transport vakuolalar hisoblanadi, ya'ni vakuoli so'zi bo'shliq degan ma'noni anglatadi. Bular vakuoli xuddi shunaqa narsaki boradi-da hujayradagi oziq moddalar, deylik siz ovqat yedingiz, u og'iz bo'shlig'i, qalqon qismiga, oshqozonga bordi, ingichka ichakda so'rilib, hujayra ichiga kirgandan keyin o'sha vakuolalar olib kiradi ichkariga. Ya'ni oziq moddalarni ichkariga tashiydi, tashqariga, ya'ni hujayralararo moddalar harakatini vakuola bajaradi. Bu hujayra ichidagi oziq moddalarni ta'minlasa, tarqatilishini bu hujayra ichiga tashqarisiga ta'minlar. Ya'ni oziq moddalarni tashqiqotdan olib kirib, olib chiqib, shu oziq moddalar harakatini, ya'ni hujayralararo oziq moddalar harakatini vakuola ta'minlaydi. Endi savol tug'iladi. Bizi energiya ham tugab qolyapti, energiya hozirgi oshgan energiyasi kam, nima uchun degan savol tug'iladi. Haqiqatan bizda energiya degan tushuncha bormi? Albatta bor. Bizda hujayraning qismi bor shunday. Masalan, mashinani benzin quyadigan baki bor. Xuddi shunisigari bizni ham mitoxondriyamiz bizani energiya stansiyamiz hisoblanadi. Endi vakuola oziq moddani olib kirdi, lizosoma parchalar berdi va kerakli nima Golgi apparat etadi. Endi lizosoma deydi, et anu
ana uni parchala deydi. Ana oziq modda deylik 100 gram oqsil yilgan bo'lsa, bor. Mitoxondriya yet, mana 40 gramini mitoxondriyada ko'p bo'ladi, aynan bitta bo'ladigan joyi shu yerga olib boradi va u yerda ma'lum bir reaksiyalar, modda almashinuvi, energiya almashinuvi sodir bo'ladi. Energiya almashinuvida biz uchun elementar birlik ATF sintezlanadi. Buni yaxshilab eslab qolishimiz kerak. Mashinaga yoqiladimi? Bu benzin. Odam uchun yoki bo'lmasa odam hujayrasidagi yoqilg'ini birligi nima? Siz nima deb aytasiz desa, ATF, adenozin trifosfat. Shu yerda bizni energiyamiz hosil bo'ladi. Ya'ni mana bu gapirayotganim, mana bu marker, hamma uchun mana hujayralarimda energiya sarflanyapti. Ayniqsa muskul hujayralarimizda xuddi o'xshash organoidimiz, xuddi o'xshash organoidimiz mitoxondriya. Mitoxondriya ATF sintezlab beradi. Xuddi bakka o'xshaydi, o'z modulini olib keladi, energiya biz uchun kerakli bo'lgan energiyani ishlab chiqaradi. Endi boya aytib o'tdim, yadroning nega xromatin asosiy tarkibini aytaman. Xromatin bu yozilgan bir uzun ipda, o'sha ip o'ylab ko'rganmisiz? Ko'p holatlarda aytiladi, sen otangga o'xshasan, onangga o'xshasan deydi. Yoki xarakter. Bu nimaga bog'liq desa, xromatinlar tarkibidagi DNKdagi nukleotidlar ketma-ketligi. Bungacha chuqur kirib ketganmiz. O'sha nukleotidlar ketma-ketligi genetik vositada yozib qo'yilgan. O'sha qanday o'tadi desa, hujayrani ko'payish davrida mana shu ipchalardan asosiyli bilan bunaqa xromosomalar shakllanadi. Odamda xudoning qudrati bilan shu yadroning ichidagi xromatinlar ma'lum bir cheklangan holatda, ya'ni qat'iy qonuniyat asosida, ya'ni shu ipni yig'ishtirib g'altak o'rasangiz, nechta g'altak chiqib yozib qo'yilgan, ya'ni bizlar mana bu tana hujayramiz, tana hujayrasi esa mana terimdagi bitta hujayra bo'lsa, tana hujayrani fanda somatik hujayra deyiladi. Somatik hujayra, ya'ni soma degani mana bu yerda liza soma, lizo yirtaman bo'lsa, soma tana aytadimi? Endi soma tana tik, ya'ni tana hujayralarimizda xromosomalar soni 46 ta bo'ladi. Ya'ni doimiy holatda mana shu xromatinlardan shakllanadi 46 ta. Kamayib ketsa ham kasallik, ko'payib ketsa ham kasallik bo'lib qoladi. Endi bizaning jinsiy hujayralarimizda esa 23 ta bo'ladi. Ko'pchilik adashtirib oladi. Somatik, ya'ni tana hujayralarimiz 46 ta va 23 juft bo'ladi. Juft so'ziga ham e'tibor beramiz. 23 juft. Ha, bu 23 ta. Demak, xromatinlar asosan xromosomalar, ya'ni hujayrani bo'linish davrida xromosomalarning shakllanishiga javob beradigan hujayraning qismi hisoblanadi. O'ylaymanki, qo'ldan kelgancha tushuntirishga harakat qildik. Videoni qayta-qayta ko'rib, aytib o'tganimdek, kitobni oldin o'qib turib, keyin ko'rsangiz va ko'rib bo'lgansan keyin bir kitobni o'qib qo'ysangiz, shunda ham esingizda qoladi. O'ylaymanki, sahraning tugmasini bosib qo'ygandingiz. Endi rosa ko'rib oldingiz videoni, xotirangizga saqlash uchun nima qilish kerak desa, sahra tugmasini bosib qo'ysangiz, xudo xohlasa bu anchagina esingizda qoladi.